Yaxshimisiz? Rahmat, o'z tuzumisiz? Yo'q, belimda грыжа m bor, og'riyapti. Yuring ovqatlangani. Kim bilan? Amaqiz bilan. E, amaqim ночь da ishlaydi, hozir uxlayotibdilar. Ha, bo'pti, yuring. Shunaqa qilib siz bu yil 20 yoshga to'lasiz. Manmi? Yo, pochchangiz necha yoshlar? Bilmayman. Qorningiz ochgan bo'lsa, bu narsa заказ qilaveraman. Yo'q, ertalab bir hafta oldingi mashg'ulotlarni yeb keldim. Achib qolgan ekan. Hidi kelmayaptimi? Ha, o'shani hidimidi. Siz qarang, arxitekturani bitirganmisiz? Ha, arxitekturani bitirganman. Ha, shunda kasbingiz nima? Kasbim ginekolog. Klinikalarda ishlayman. Ye, zo'r ekan, a? Jinnimi bu? Ha. G'oz tilini bilarkanman. Ana g'oz onasidan so'kib qo'ymaydi. Siz ham bilasizmi? E, hazillashyapman. Ketdi. Qatga? Leonardo DiKaprio uyiga borib kelamiz, ziyorat qilib kelamiz. Bizani kirgizadimi? Ay, bilay.